olimlar ishtirok etmagan taqdirda ham o'sha login parolni 9talik, 10talik Rossiyaninkilarni, Amerikaninkilarni o'sha pullarni o'sha kod bilan olish ehtimoli, o'zlashtirish ehtimoli katta. Shuning uchun xalqaro pul o'tkazmalarida, plastik kartalarda keyin o'shalar o'tkazmalar o'tkazayotgandagi login parollarga ehtiyot bo'lishlaringiz kerak bo'ladi. Keyin elektron ham chunki har bir so'rovnoma jo'natilgan paytda elektron pochta orqali sizning pochtangizga xabar jo'natiladi. Xabar jo'natilgan paytda siz aholimizning 80-90% aholimiz elektron pochta bilan ishlashni bilmaydi. O'shaning uchun kompyuter xizmatlari ofisiga borish mumkin. O'sha kompyuter xizmatlari ofisida siz ma'lumotlaringizni, ya'ni siz o'zingizga ishonib topshirasiz. Sizning ishingiz bitirib ketgandan keyin qachon o'z manfaatidan foydalanish mumkin. O'shaning uchun moliyaviy soliq qonuniga o'tishga asosiy maqsadi shu, fuqarolarning aldanish holatlarini kamaytirish.